Poytaxtimizning Bobur ko'chasida joylashgan Toshkent xalqaro aeroportiga olib boruvchi ko'prikni ta'mirlash zaruriyati yuzaga kelganligi sababli joriy yilning 19-yanvar kunidan boshlab transport vositalarining harakati mazkur ko'prikda qisman cheklandi. Qizil rangda ko'prikning ta'mirlanayotgan qismini ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, tushunarli bo'lishi uchun shahar markazi, aeroport, transport universiteti va Qumarov ko'chasi orqali Toshkent xalqaro avtomobil yo'liga chiqish yo'nalishlarini ko'rsatib o'tyapmiz. Ko'prik orqali aeroport tomonga zarurat bilan, masalan, uchib ketish maqsadida bo'lgan va ularni kuzatuvchi fuqarolar hamda yo'nalishli transport vositalari uchun harakatlanishga ruxsat etiladi. Aeroportdan chiqib ketuvchilar shahar markaziga borish uchun Qumarov ko'chasidan o'ngga, Toshkent xalqaro avtomobil yo'liga chiqish uchun esa ushbu ko'chadan chap tomonga harakatlanishlari tavsiya etiladi. Qumarov ko'chasi orqali Bobur ko'chasiga chiqish cheklangan. Haydovchilar chapga burilib aeroportga yoki to'g'riga yurib, Toshkent xalqaro avtomobil yo'liga chiqishlari mumkin. Toshkent xalqaro avtomobil yo'li tomonidan Qumarov ko'chasi bo'ylab kelgan haydovchilar aeroportga yoki transport universiteti tomonga harakatlanishlari mumkin. Qurilish ishlari xavfsizlikni ta'minlash va kelgusida haydovchilarga boshqa qo'shimcha qulayliklarni yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda. Shu sababli haydovchilardan yuzaga kelgan ayrim noqulayliklarni to'g'ri tushunishlarini, yuqorida ko'rsatib o'tilgan yo'nalishlar bo'yicha tartibga soluvchilar hamda o'rnatilgan tegishli belgilarning talablarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.